Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassa Surxonobning Jahongir jamoa. Xudo xohlasa, Toshkent hamda Termiz yo'nalishlari bo'yicha aviaqatnovlarimizga registratsiyamiz boshlangan. Уже passajirlar chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib, mana bu yerdan to'g'risidan kirgizib yubordik. Xudoga shukur. Ya'ni yoki kimdir qolmagandir, dokumenti borlar aslida telefon ham qilmaydi. Bemalol o'zlari kelib o'tib ketaveradi. Xudoga shukur, hozir o'ta hech narsasi yo'q deydi. Aka-ukalarim bor edi, chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib qo'ydim. Bu videoni ko'radi. Iloji bo'lsa, ko'rganlaringda kommentariy yozib qo'yinglar. Haqiqatdan ham deb. Chunki deganda ayrim mana bu og'zida sassiq, bu og'zi sassiq odamlar har xil gaplar yozyapti-da. O'shaning uchun men qilayotgan ishimni qilaman deyman, qilolmayotgan ishimni qilolmayman. Sabarini qilyapman, chiroyli qilib o'tkazib yuboryapman. Chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Faqat telefon raqamlarimizga bog'langan holda bilet xarid qilasizlar и telefon raqamlarimizga bog'langan holda kelaverasizlar. Qilyapmiz, chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib qo'yamiz. Layk bosib, kengroq tarqatib qo'yinglar. Hammaga kattakon rahmat.